Oilamni olib boraman. Okey. Kelishadi, seni olib qolaman, ular ketishadi keyin. Wow! Ular meni tashlab ketmaydi. Tashlab ketishadi. Oo! Hech qachon tashlab ketmaydi-ku ular meni. Tashlab ketishadi. Dubayga tashlab ketmaydi. O'zim olib qolaman. Bir videoyingizni ko'rdim, hozir aytmay qo'yay, xo'pmi? Nima qilaman deganini kelgan paytida. Nima qilaman dedim. Kim ko'rdi shu videoni? Hammasi yozsin. 24 soat deb nima aytgansiz? E? Ha? E? Qachon? Dubayga kelsa 24 soat bir nima deb aytgansiz. Yo'q, men bo'lmaganman. Endi Montaj. bu safar kelsa ayamayman deb aytibsiz. U montajmi? Montaj, montaj. Ha. Montaj. Ha. Montaj ekan. Ha, u montaj video u men senga qattiq gapira olmayman-ku. Albatta. Few moments later.